Assalomu alaykum, Mebel Obzor kanalining qadrli obunachilari, hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video obzorimizni boshlaymiz. Oshxona mebel so'rayotgan obunachilarimizga Andijon jahon bozoridagi mebellarimizni bir qator ko'rsatib, mana ko'ryapsizlar, obzor qilib berishga harakat qilamiz. Buyurtma asosida oshxona mebel so'rayotganlarga bunaqa zakaz mebellarimiz 1 metri nech puldan, fasoni, bu fason nech pul, boshqacha fason nech pul, hamma to'liq ma'lumot beriladi. Yana 240li kichkina qulayroq variant so'rayotganlarga bunaqa variantlarni ham obzor qilamiz. Video davomida akam Feruzbek o'zi tushuntirib, razmerlari qanaqa, narxlari qanaqa to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Videoda o'tkazmasdan ko'rsanglar, haligi kerakli joylari o'tib ketib qolmaydi. Xudo xolasa, video yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, eng so'nggi narxlaridan xabardor bo'lib turasiz. Siz bilan Hoji Akmal Jo'rayev, Mebel Obzor kanalidasizlar. Qani bo'lmasa, obzorga ketdik. Rahmonirrohim, qadrdonlar, obzorimizni boshlaymiz. Feruz aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Rahmat. Endi shu bir chekidan boshlasak, high-tech mebellarimizni tushuntirib berasiz. Razmerlari qanaqa, metri nechi puldan? Bu mebelimiz high-tech fason deyiladi. Bu razmeri 4 metr uzunligi, balandligi 250 deganlarga. Bu yergacha 210, tepasi 40 santimetr, o'pchi 250 joy deganlardi. 4 metrga 2.5 devorda shunday ochiq joy bo'lsa, shunday mebelni o'zi yopadi. Bu mebelimizni birinchi o'rinda materialni aytadigan bo'lsak, material polni fasadga ham, korpusga ham, hamma joyiga rossiyskiy laminat, krana shpon zavodiniki ishlatilgan. Xudo xolasa shilinmaydi, chizilmaydi mana. Bundan bilan shilib beraman. Kamerani olib kelsangiz ham bo'ladi, mana umumiy bir shilingan, chizilgan joyi yo'q, inshaalloh. Eshigini chekalari germanskiy stanoyda yopishtirilgan, plastmassa kromka, korpuslariga ham germanskiy stanoyda urilgan, oshirma mosirlari vakuumli, vazdushni o'zini o'zi yopadi, sekin yopib turib, vakuum qo'llardi, qisib qolmaydi. O'rtasida fartugini ham mana biz o'zimiz qilib beryapmiz hozirgi kunda. Stolning ustiga keladigan bo'lsak, stolning ustiga ham Rossiyada ishlab chiqarilgan, rossiyskiy stalishnisi, kedr fabrikaniki, zavodda o'zi 10 yil garantiya beradi bunga. Issiqqa, sovuqqa chidamliligiga. Buyurtma deganlarga. Xo'p, buyurtma deganlarga joyini moslab yasab bersak, 1 metrga, 1 metr, balandligi 2.5 metrini 2 million 800 ming so'mdan yasab beramiz. Bu narx ichiga moyka, smestitel, gaz, vitishka pasimizda bunaqa kargo bor, bular bu narx ichiga kirmaydi. Kimlardir o'zi olib qo'yapti, gaz, vitishka, moykalar kimlardir o'zi olyapti. Shuning uchun biz hozir mebelni o'zini quruq o'zini narxini aytamiz. Bu narx ichida kafel ichida bo'ladi, lekin bunaqa qo'shimcha qo'yiladigan narsalar uyda xonadonda egasi o'zi xohlasa qo'yib beramiz, xohlasa o'zi olib bersa bo'la oladi. Xo'p, mana u ham mashin bilan hali ko'rinishi bir xil, ko'rinishi bir xil, rangi boshqacha, material ham yo'q bir xil, faqat bunimizda bu o'rtadagi eshiklarini ruchkasiz high-tech fasonda qilamiz, yon boshdan ochiladi, pastdan ochiladi. Qulayroq bo'lishligi uchun. Bunimizda ham shu 4 metr, balandligi 2.5 metr, high-tech fason. High-tech fason. Puli bir xil ketaveradi. Puli bir xil, ha. Kimgadir bu mebelimiz shu holatda joyiga tushadigan bo'lsa, bu mebelimizni sotilish oxirgi narxi 15 million so'mga beramiz. Turishi. Turishi, hamma yo'g'i bilan birga. Kargosi, gazi, vitishkasi, moyka, grant, endi radi mana gazatori bor bunaqa joyda moykani. Shu komplekt holati, tepadagi sushilka, mash ko'rib turgan nabor holati 4 metr mebel, nabor holati 15 million so'm. Xo'p, qadrdonlar, qaranglar, 1 metri 2 million 800 ming so'mdan zakazga deyilyapti. Endi o'ylashinglar mumkin, 4 metrini 15 millionga sotamiz deyapti. 2 million 800 mingni 4 ga ko'paytirsa, 15 milliondan ozroq summa chiqadi-yu deydigan obunachilarimizga, u metr 2 million 800 dan tashqari moykasi, sushilka, gaz pilti, vitishka, mana kargodi narxlari metrdan tashqari qo'shiladi deyapti. Shularning hisobiga
15 million so'mga chiqyapti buni narxi. O'zi aslida hech narsasi kerak emas desanglar, 2 million 800 ni 4 ga ko'paytirasizlar, bo'ldi, dastavkadan tashqari shu summa chiqadi xolos. Shunisiga ham bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Rangi o'zgarsa pul o'zgarmayapti? Yo'q, rangi o'zgara oladi. Xolosa misol uchun o'rtani qora, atrofini oq qilib beramiz. Atrof fonni, adnetonni yo'q, o'rtani qora. Farq yo'q. Yo seri, uni farqi yo'q. 99 xil rangimiz bor. Xohlagan rangidan qilib bera olamiz. Narxida pul rol o'ynamaydi, rangida. Tushunarli. Endi manaqa bitta tushunmovchilik bo'lyapti. Biz mo Samarqand, Xorazm, Surxondaryo, Buxoro taraflarga kelib qilib bera olasizlarmi deyapti. To'g'risi borib qilib bersak biz o'zimizga qoladi, lekin yo'l xarajati qimmat bo'lganligi uchun hozir bu yerda shu narsani yasalish narxini aytyapmiz. Xo'p. Biz o'zimizni shu misol uchun o'zim olib ketib ola olaman deydigan bo'lsa, ustaxonamizni shu narxda yasab bera olamiz. U respublikani xohlagan viloyatiga farq yo'q. Tushunarli. Endi hozir biz Namangan, Farg'onaga biz o'zimiz boryapmiz. Sababi bizdan 100 km uyoq-bu yoqdagi narsa bo'lganligi uchun borib shu o'rnat berib boshqa xizmatlarni kelishuv asosida qilinyapti bular hammasi. Xo'p, keyingi mebelimiz plafonli fason ha bu. Ha, bu mebelimiz acha plafonli emas, fason. Material akril, kashtan firmaniki, ema materialisi deydi. Eshigini chekalari ham buniki germanski stanovda, oshyo moshinalari vakuumli. Mana, qadamdonlar. Stolini ustilari rossiyski stalishnisi, bu ekan kedr fabrika, orqasi kafe bunda. Faqat bu mebelimiz 3 etajli emas, 2 etaj, 2-chi etajning ustiga shunaqa oldiga plafon chiqqan. Bu mebelimizni poldan balandligi 2.35 sm deb yopadi. Narigimiz 2.5. Tushunarli. Bunimiz 2.35 sm deb yopadi. Bunimiz razmeri ham 4 metrga, balandligi 235. Endi bu mebelimizda moyka qo'yilgan birinchi. Narigi mebelimizdan ko'ra ichi oddiyroq moyka qo'yilgan. Bu ham xizmat qilib beradi. Xitoyning moykasi, moykaning tepasida bunaqa ochiladigan eshigi bor, sushilkasi bor. Gazi bor buni ham, dimoxoti bor buni ham. Tushunarli. Shu holat. Bu oynalari gulli fasonda. Oynasi shu bicha bejirim bilan qilingan gulli fason deyiladi. Hop, bu plafonli fason, oynasi gulli, zakazga metri. Hop, bunimizni metri hozirgi kunda 1 metrga, balandligi 235, santimetrini 2 million 400 ming so'mdan yasab beryapti. Shu turishi yoqdi menga, shu turishi joyimga tushadi deganlarga nech pulga berib yuboramiz? Hop, shu turishini joyiga tushadigan bo'lsa 13 million so'mga qilib beramiz. Hop. 13 million so'm dastavkadan tashqari. Xo'p, xo'p, tushunarli. Qadrdonlar, to'liq ma'lumot berib ketilyapti, ko'ryapsizlar. Materiallari, razmeri, fasoni, shu turishini narxi ham aytilyapti, zakazga 1 metrini ham narxi aytilyapti. Xo'p, keyingi mebelimiz mana bu yerdan to'liq ko'rinar ekan. Bu mebelimiz akril materialdan. Bu ham akril, bu ham akril. Faqat mana rangida farqi bor xolos. Bu ham kashtan firmaniki. Bunda 2 xil rang qilingan. Pastiga koristimi, tepasiga gold rang, honeymis rang deyiladi. Gold. Bu kafelni svet. Ha. Tepasida plafoni bor buni ham. Bunimizni korpuslari ham plastmasi, buni ham oshirma kromkalari vakuum, ya, PX kromka, eshigini chekalari ham mana o'ziga moslangan PX kromkadan urilgan. Ular bunimizni ham hamma yoqqa toza narsa, stolining usti rossiyski, orqalari kafel, moyka, grant. И tepada mana sushilkasi ham bor bunimizni. Bu gaz bilan dimoxotni o'rni bu yerda, bunda ham gaz dimoxot tushoradi. Gazlari bor. Ha, gazi, vitishkasi bor. Ichkasida shkafi bor. Shkafi ham shunaqa keng qilib yasalgan. Xo'p. Bunimiz razmeri. Bunimiz ham razmeri 4 metr, balandligi 235. Bunimizni 1 metri, endi bunimizni oynasi gulli bo'lganligi uchun, bunimizni oynasi oddiyroq bo'lganligi uchun, buni 2 million 300 ming so'mdan qilib beramiz oynasini hisobiga. Endi bitta narsani aytib o'tgandim, narigi rossiyski laminatda ham rangi har xil bo'laveradi. Bunda ham rangi xohlagan rangini tanlasa, faqat plafonli fason, poldan balandligi 2.35, bunaqasiga 1 metri, oddiy aynali desa 2 million 300 ming, 300 ming so'm. Manaqa gulli oynali qilib bering desa 2 million 400 ming so'mda rangini farqi yo'q. Xohlagan rangini qilib beramiz. Rangi o'zgarsa pul o'zgarmayapti. Ha, kashtan firmaniki akrillariga qilib berilaveradi. Qachonki balandligi shu qancha balandlasa metr qimmatlashyapti obunachilar, balandligi qancha pasaysa metr arzonlashyapti. Misol uchun mana shu mebelingiz yoqdi, plafonini qo'ymasdan shu joyigacha qilib bering desanglar
metreye 100 bin sonundan arzonlaşıyorlar. Ha, metre, plafon gereğemez ise bu plafon üstünde bu karnes büyük götürdü. Metreye 100 bin sonundan arzonlaşıyorlar. Boya 20 santimetre pasayadı. Ha, boya 20 santimetre pasayadı. Aha. Şu halat. Hop, şunarlı. Kadırdanlar bana görüyorsunuz. Hazır bana 4'te 4 metrelik katta katta mebellerimiz absorb kılındı. Bunu tur işi kaç gibi oranımız? Bunu ahirgi narxi gazlari bilan ha? Gaz vitishkasi bilan 12 milyon qilib. 12 milyon so'm ha? Qadrdan shu turishi joyimga tushoradi deganlarga 12 milyon so'mga berib yuborilyapti. Gaz, muyka, hamma narsasi ichida 4 metrligi. Qadrdonlar videomiz davom etadi. Yani katta mebellar ko'rsatildi. Bu endi kichkinaroq mebellarimiz o'sha eng ko'p kanalimizda video qilib, eng ko'p trendda bo'layotgan, ko'p sotilayotgan mebellarimizdan bo'ladi. Xo'p, bunimizning razmeri uzunasi 240, balandligi 220. Bu ham rossiyskiy laminat, Kranishpol zavodiniki. Bu ham shilinmaydi, chizilmaydi, namga, issiqqa, sovuqqa chidamli narsa. Eshigini chekkalari stanovda bosilgan buni ham. Hatto korpuslari ham stanovda bosilgan. Oldin dazmolda qilinardi. Hozir mana stanovda qilinyapti. Orqalari kafel, stolining usti rossiyskiy. Oshma moshinalari vakuumli, o'zini o'zi yopadi. Yopadi. Xo'p, bunaqa joyda bunaqa sushilka qo'yiladi. Mana sushilkani joyi bu. Rasmda holati bo'ladi, qadrdonlar, mana sushilkani. Sushilka bu joyga mana moyka tushadi. Moykani kesmaganimiz sababi kimgadir kerak bo'lsa kesib, o'rnalarini ochib, moykalarni tushirib beramiz. Xo'p, tepasida plafonlar 3 xil yonadi, qadrdonlar. Tepasida plafonlar 3 xil yonadi. Bunimizni eniga 240, poldan balandligi 220 joy deganlardi. Bunimiz shu turishi. Mana misol uchun mana bunday qilaylik, mana moyo yo'q holat. 3 xil narxda sotilyapti. Yo'q holat, mana sushilkasini o'zi bilan hech nima kerak emas desa, shu holati. Ha, shu holati 3 million 250 ming so'm bo'ladigan narxi. Endi buni qo'yib bering desa, 3 million 450 ming so'm. Bunaqa joyga gaz bilan dimoqot qo'yib bering deydigan bo'lsa, 5 million 550 ming so'm naqa beryapti. Tushunarli, qadrdonlar, qo'yilayotgan naborlarga qarab narxi o'zgaryapti. Moykali, moykasiz. Moykasi, gazi, vitishkalari bor holat. 3 xil narxda sotilyapti-ku, qaranglar. Bunaqa rangi ham bor mana. Ko'rishingizlar. Bunimiz ham yangilik rang qildik. Hali bir xil rang emas. Bu ham shunaqa rossiyskiy laminat, Kranishpol zavodiniki bu ham. Buni mana stollarini ham mebelni o'ziga moslaganmiz. Rangiga. Rangiga moslaganmiz. Qadrdonlar, mana o'sha gaz vitishka hamma narsasi qo'yilgan holati. Bu mebelimiz ham shu 240. Alanda 220. Aslida narigilar bilan bir xil. Faqat bunga mana gaz vitishkalar qo'yib qo'yganmiz. Endi rangida ham farqi bor buni ham. Tepasi karishmi? Tepasi karishmi, pasi mokri. Stolining usti ham shu maloshni qilingan, orqalari kafel, tepasida plafonlar yonadi. Gaz vitishkalarimiz bularda ham tozasi qo'yilgan, moyka. Shu holatda shu hali boy aytilgandek 5 million 550 ming so'm. Gazi, vitishkasi, moykasi, semistitili, i sushilkasi. 5 ta narsa qo'shib beriladi. 5 million 550 ming so'm. 4 xil rangi bo'lyapti. Ha, hozir bizda 4 xil. Keyin bu narsani aytib, bu mebelimizda moyka o'ng tarafda turibdi. Menga moyka chap tarafda kerak desa, xuddi shuni aylanaveradi. O'ng chapi bor. Ha, misol uchun kimgadir o'ng taraf, kimgadir chap taraf kerak bo'lsa, buni muammosi yo'q. Ikkalasidan ham bor. Bu mebellarimizda o'ta serob seximizda ham. Bu asha mokri rang, trendda bo'lgan rang. Eng ko'p juda ko'p sotilgan rang bu. Bunimiz ham shu 240. Xo'p, 240. 3 million 450 ming so'm moykalari. Ha, bu shu turishi 3 million 450 ming. Mana misol uchun mana bunda moyka o'ng tarafda turibdi. Qaragan o'ng taraf. Ha, mana mebelga qaraganingizda o'ng taraf. Ha, bunimizda mana hozir aytgandek moyka chap taraf. Xo'p. Endi bu mebelimiz Ale men gazam vitishka qo'ymayman, hech nima qo'ymayman. Faqat mebel o'zi bo'lsa bo'ldi deydiganlarga. Mana bu mebelimizda bu dimoxot to'ni bunaqa ochiq bo'ladi. Ya'ni ochiq. Bu mebelimizda dimoxot to'ni ham hali shkaf sifatida foydalanilgan. Polka qilingan mana 2 qavat. Tushunarli. Ale menga gazam vitishka ham moyka ham qo'yman deganlarga shu 3 million 250 dan ketadi. 3 million 250 ming so'm sushilkasi ichida buni ham. Hammasiga obligatsiyali sushilka qo'shib beraman. Hammasida bonusida sushilkasi bor. Ha. Yo'q, menga gaz bilan vitishka ham addeni turadi. Moyka qo'yib bering desa, buni ham chap o'ni bor. Bu yerga joyga moyka tushadi. Chap o'ni bor buni ham. Hamma viloyatlarga Hamma viloyatga dastavkamiz bor. Endi uzoq yaqinga qarab turib, bizi
bitadan Isuzu gaplashamiz. Kimni Qoraqalpoqdan, Xorazmdan, qayerdan telefon qilsa ham imkoniyat darajasida o'zlarini ketadigan Isuzularni arzonroq qilib gaplashib jo'natib beramiz, xudo xolasi. Ikkiga bo'lingan holatda ketaveradi. Ha, shu holatda u yasash muammo emas. 5 minutda qo'yib beramiz, pasadeni bo'ladi, tepasadeni yuklab beramiz, bo'ldi. Isuzuga yo'q borish beradi. Uzoq joylarga bu mebellarimizni ustanovka qilib bera olmaganimizni hisobga olib, qadrdonlar yig'ilgan holatda yetib borishini yo'lga qo'yganmiz. Mana akam tushuntirdi, tagi alohida, shu tepasi alohida bo'ldi. Shu tagidan 2 ta 3 ta qatiradigan samolyotlari bor. Oddiy atvetkada qatirib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Juda oson ustanovka qilish, mana shu holatda yetib boradi. Rangi to'r xil deyilyapti, qadrdonlar. Rangi o'zgarsa pul o'zgarmaydi. 3 million 250 ming so'mdan boshlab, moykasi bo'lsa 3 million 450 ming so'm, gazlari bo'lsa 5 million 550 ming so'mdan har xil ranglari bor. Endi kanalimizni kuzatishda davom etsanglar, 3 metrli, 280 li variantlarimiz bor. Uni ham alohida videolar qilib chiqarib beraman, xudo xolasa. Ko'rdinglar, mana mebellarimiz hammasi to'liq obzor qilindi, materiallari metri necha puldan, obshiy turishi necha pul, to'liq ma'lumot berildi. Inshaalloh videomiz ham o'z nihoyasiga yetib qolyapti. Video yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, keyingi videolarda ko'rishamiz. Xudo xolasa, yana e'tibor uchun hammaga rahmat. Mebel Obzor kanalidasizlar. Siz bilan Hoji Akmal Jo'rayev.